Toshkent shahrida funksional ko'p kurash sport turi bo'yicha ochiq federatsiya kubogi uchun bellashuvlar bo'lib o'tdi. Unda Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston hamda mamlakatimiz sportchilari ikki yo'nalishda kurash olib bordilar. Jarayonlardan hamkasbim xabar qiladi. Musobaqaning birinchi kunida Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston hamda mamlakatimiz sportchilari Milliy gvardiya Toshkent shahar qo'riqlash boshqarmasi Shayxon Tohir tumani bo'limida joylashgan federatsiya zalida ikki yo'nalishdagi mashqlar jamlanmasini bajardilar. Kutilmagan sinovlarni dastlab havaskorlar boshlab berishdi. Arqonda tortilish, 3,5 metr masofani qo'l bilan tik turgan holatda bosib o'tish, turli og'irlikdagi toshlarni ko'targan holda yurish hamda turnikda oyoqlarni ko'targan holatda maxsus sport elementlarini bajarish musobaqaning dastlabki shartlari biri bo'ldi. Qiziqarli kechgan bellashuvlar hatto professional sport ustalari uchun ham oson bo'lmadi. Bahslarda ayol sportchilar ham faol ishtirok etishdi. Sportchilarning harakatlarini belgilangan vaqtda mashqlarni bajarishlarini malakali murabbiylar, hakamlar kuzatib bordilar. Unda funksional ko'p kurash federatsiyasi shu vaqt mobaynida ko'pgina boshqa sport klublari bilan, ya'ni Tribe, Buka Gym, Savage Sports klublari va Ahmad klublari bilan memorandum hamkorlik memorandumi imzolashdi. Respublikamizda bo'ylab hududlarda yangi to'garaklar ham faoliyatini yo'lga qo'yildi. Unda har bir sportchi o'zida kuch, iroda va chidamlilikni talab etadigan ushbu sport turiga qiziquvchi ko'plab yosh iqtidorli egalari yetishib chiqmoqda. O'tgan qisqa vaqt mobaynida biz 30 ga yaqin musobaqalar va sport bayramlarini o'tkazdik va 10 tadan ko'proq to'garaklar faoliyatini ham yo'lga qo'ydik. Musobaqaning ikkinchi kuni ishtirokchilar 200 metr masofaga erkin suzish hamda turnikda tortilish bo'yicha o'z jismoniy imkoniyatlarini sinovdan o'tkazishdi. Kechagi bo'lgan mashqlarga, kechagi berilgan mashqlarda menga juda oson bo'ldi. Kundalik hayotim shug'ullanadigan mashqlardan ko'p o'tdi. O'shanga kecha o'rtoqlarimga qaraganda yaxshi ochko to'plab hozirda 55-chi o'rinda turibman. CrossFit musobaqalarida siz raqib bilan emas, o'zingiz bilan o'zingiz kurashishingiz kerak bo'ladi. Avvalo bu yerda siz o'zingiz yutishingiz kerak, o'zingiz irodangizni ko'rsatishingiz kerak. Shundan so'ng elektron velosipedda kaloriya to'plash, 10 kilogrammlik toshlarni ko'targan holatda o'tirib turish hamda turli og'irlikdagi shtangalarni ko'tarish shartlarida sportchilarning kuchi, irodasi, chidamliligi namoyon bo'ldi. Musobaqa yakunida 3 yo'nalishda yaxshi natijalar ko'rsatgan sovrindorlar nomi aniqlanib, ularga pul mukofotlari, kubok va sovg'alar topshirildi. Shuningdek, tadbirda faxriy mehmon sifatida taklif etilgan bir guruh sportchilarga ham federatsiya rahbariyati tomonidan esdalik sovg'alari taqdim etildi.